Kommunal jihatdan hech qanaqa muammosi yo'q hovli qidirayotgan obunachilarimiz uchun sizlarga bitta zo'r taklifim bor. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Ushbu ko'rib turgan 3 sotixli 2 qavatdan iborat hovlimiz sotilyapti. Narxi ham undan qimmat emas. Video davomida sizlarga uyda ishlarini chiroyli qilib obzor qilib ko'rsataman. Narxi va manzilni video oxirida aytaman. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hop, mana hovlimizga ham kirib oldik. Hop, bu tarafda 2 xona bor. Tepada qurilish tugallanmagan yana 2 xona bor. Bu yerda ko'ryapsizlar, bu navesimiz. Robotxonaga ham bemalol bitta mashina sig'adi. Bu yerda o'zini shu landshaft zonasi, o'zini mevali daraxtlari bilan. Va bu hovlimiz orqa tarafi, bu yerdan bemalol chorvalarni boqish uchun foydalansa bo'ladi. Hozir sizlarga uyda ichlarni ham ko'rsataman. Kirishimizga bu yerda bitta katta xona kutib oladi. Bu tarafda yana bitta xona bor. Bu yerda oshxona. Va bu esa o'sha ikkinchi qavatga chiqib ketish. Bu yerda o'zini o'xshash sanozili bor. Manzilni tushuntirib o'taman. Manzilimiz Andijon tuman, Bu mahallada joylashgan. Bu yo'limiz 394 Damaslar yo'nalishi. Xo'p, ushbu ko'rib turgan mahallalarga to'g'ri 200 metr yurib borganinglarda hovlimizni ko'rasizlar. Aniq lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'ydik. Xo'p, ana endi hammaga qiziq bo'lgan narxiga to'xtalsak, joy egalari tomonidan 45 ming so'ralayotgan joyda siz aziz obunachilar uchun 41 ming dollarga tushirdik. Pastda raqamlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, chiroyli narxlarga baraka qilishinglar mumkin.